Uy sharoitida jingalak sochni qanday to'g'rilashni o'rgataman va ikkinchisi edi ko'ramiz hozir. Ozgina navi bor sochda. Juda misol o'ngga taralsa chapga boshlanadi. Chapga qarab mana chapga tarab bo'ldik, endi buni juda orqaga taraymiz. Hammasini orqaga tarab bo'ldik, endi buni o'ng tarafga taraymiz. Hammasini o'ngga tarab bo'ldik, endi oldiga taraymiz. Orqaga, o'ngga, oldinga tarab bo'ldik. Endi buni shu qaysi tarafga tarasalar, o'sha tarafga taraymiz. Soch avtomatik o'zi tekis bo'ladi. Orqaga taraydilar sochni. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlanib qolamiz. Qanday bo'ldi aka?